Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Vafo qilmas kezi kelsa qondoshing, keltirmas rahmini hatto ko'z yoshing, mehri ummondir silaydi boshing, sevolmas hech kim ota-onangday. Foyda yo'qdir ko'shadagi ulfatlaringdan, uzolmas ko'z ular duri zaringdan, do'st yo'q ortiq volidang, buzrugvoringdan, sevolmas hech kim ota-onangday. O'zin chetga olar yostiqdoshing ham, bo'lolmagaydir dardingga malham, jonin bermoqqa shay turar har dam, sevolmas hech kim ota-onangday. Ey farzand qadrini bilgin ularni, nasihatin quloqqa ilgin ularni, tirikdir izozin qilgin ularni, sevolmas hech kim ota-onangday. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.